Xo'sh, kim qo'lini teqsa orzusi amalga oshar ekan. Bo'lmagan gap. Men o'zingiz ushlab ko'ring. O'rnanamiz qo'y jerda. Kelin, oyoq kiyimlaringizni tozalab qo'ydim. Yana nima xizmat qilay? Ayting. Oyog'imga pedikura qilib qo'ying. Voy o'rgilay bo'pti-da. Mana, ketdim. Hammani orzusi bunday chiqqan xizmat bor. Men ham yoqdi. Iltimos, mana shu yumaloqqina ovsinim tirriqlab osib ketsin. Voh, voh, voh. Mana shunday chiqib qilpillab osib olasiz-da. Vau, zo'r o'ynayapsan, xotin. Tashqarida nimadir bo'lyapti. Nima bo'pti o'zi? To'xtanglar, bir boshdan boshlaymiz. Mulla aka, siz nimani orzu qilasiz? Bilasizlar, xotinim saraton. Shuni hal qilishimiz kerak. Mani solib ketishimni xohlaysiz, otajonisi. To'g'ri uchun ertak bormisan, yo'qmisan? Bola kimni qarash kerak-ku? O'zimga emas, ada. O'zingiz hal qilinglar, boshim. Endi menga hech nima kerak emas, bola. Salla ahil baxtli yashasalaring bo'ldi. Uy joylaring, hovli joylaring kerak emas. Navrani ko'rsam, o'ynatib yursam, Bunday chiqin narsalarni hozirdan ko'rmadim, bola. Bu narsalar menga to'g'ri kelmas ekan. Ma, bola, usha, ol, il. Shu erim iloyim. Qaynotajam qoshlaring xommi? Xo'p, boladajon, erim ham, qaynotam ham iloyim qizlarga qaromay qolsin. Ada sizga o'xshash ko'rinmayaptimi? Qattasan, o'g'lim? Ha, bu yerdan ada. Bo'pti, bitta. Qoshtir qizim, meni bilan supurib olib bo'lmasa, hani kelindan gap eshitaman. Ayning, siz ham bir tilak bildirib yuboring, maza qilaylikchi. Jon singlim, to'xtatib yuboring mani, iltimos. Qoyoqda to'xtaysiz? Mezga qara, arabcha shaqildoqlar olib kelganman. Shaqillatib taylab, oxirigacha sharmanda bo'ldim. Nima qilarkin endi bu yoq kishim? Qandoq beg'ubor orzu. Shimni olib berib ol, xotin. Shu chol o'lmadi, men qutulmadim. Ada, o, pulmi? Qani? Ey, zo'r, Ha? Qanisiz? Cho'ntama, o'g'lim, qarg'an yoning. Pulmi? Bo'lmabsiz voshi, bering bu yoqqa tashlayveramiz. Qo'shni, nima janjali? Baqir chaqir. Mana shu qo'shniga ham bitta berib ko'raylikchi. Qani qo'shni ushlab siz ham tilak bildirib yuboringchi. Bo'ldi mana, nima o'zgardi endi? Ey, men bolalarim yo'q. Hozir biz to'rtta kelini ham tug'mas kasal bo'lgan qaynonadan intervyu olamiz. Xo'sh, nima uchun hozirgacha nabirangiz yo'q? Hozir men kelin pepag'ini yuvalay, keyin gaplashamiz. Nima tilak bildiruvdingiz? Cho'tdi shu holatda tanishdi. Qayerdadir ko'rgandayman. Bo'pti, surdim man. Tinchgina chetga olib qo'ya qoling. Men ham shu uyda a'zosiman, to'g'rimi? Orzu qilishga haqqim bor.